Eshitaman. Old tomondagi muzni eritishni yo'q. Old oynani eritish rejimi yoqildi. Hi BYD. Iltimos, gapiring. Lyukni och. Yaxshi. Do'stlar, mana kimlardir беспроводной зарядка ishlamaydi, или ishlasa ham qizib ketadi telefon qo'ygan paytingiz. Mana buni bosamiz, ekran tepani tushiramiz. Mana ikkita беспроводной зарядка. Xohlasa shu hozir ishlab turibdi. Беспроводной зарядка sizga kerak emas bo'lsa, mana buni bosib qo'ysangiz, ikkovi ham o'chadi. Xohlasa bir tarafni, xohlasa ikki taraf. Agar sizda o'chiq bo'lsa, mana shuni yoqib qo'ying. Mana bu hozir o'chiramiz biz. O'chirib qo'ysangiz bo'ladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'ying.